Bibl qo'l qo'ygan, u пока nima, oddiy chempion payti, chempion bo'lgan payt. Ha. Nyu-Yorkda qildirgan. Pechat kiygan bilindi, tez vaqtda pechat kiygan. E, sizlar aytganda anavi kuboklaringdan futboldan chempion bo'ldilaringmi? Futbolni yutganmiz. Qaysi kubok? Ha, shu orqasidagi kubok. Ha, mana bumi? Ha. Ha. Jizzaxda komanda yo'q birorta o'ynaydigan. Biroq nokautga Toshkentda komanda topilmayapti. Endi sizlar Toshkentda yutasizlar, Jizzaxga borsang non yo'q sizlarga. Nima, biz faqat Toshkentda chempion. Chempion, yo. Biz любой joyda chempion bo'lamiz. Ya'ni eskilar gapi borku, xo'roz o'zini kattalar chiqaradi deydi-ku. Jizzaxda ham kuchini ko'rsataylik bular ham. Jizzaxga borib o'ynab ko'ringlar sizlar. Bo'ldi, o'ynaymiz. Qayerda qilamizmi? Send me location. E, qayerda bo'ladi? Qaysi kunga? Zominda qilamiz. Давай, организовать. Uchinchi kuni. Uchinchi kuniga. Вообще проблема yo'q. Bizni nokaut bilan sizlarda qanday komanda? Bizda endi rahbarlar komandasi. Bo'ldi, rahbarlar komandasi. Организовать. Bizda ham boksyorlar hammasi чисто. Как раз 3 kun E. qolibdi mana 3 kun ichida. Aniq, ha? Ama Bo'ldi, doping- gap gap. Doping testida o'tasizlar faqat. Вообще проблема yo'q. Shunaqa narsalardan. Zominda bo'ladi. Sportsmen Zominda bo'ladi. Bo'ldi, организовать qil. Biz Mana kamera, как раз ayting, nechinchi число kameraga, mana hamma eshitsin. Akon aka. 3-iyun kuni Zominda o'ynaymiz. 3-iyun, ha? Qaysi stadion? Zominda o'zi. Zominda. Stadion, bitta Zomin. Soat nechida? Soat shu 7da. Bo'ladi, 7 7:00 zo'r. Zomin stadionida. 19 7 zo'r. Bo'ldi. Finalli o'yin. Nokaut. E, tayyorla. Rahbarlar bilan E, nokaut. yaxshi priz. И hamma chempionlar o'sha Zominda. Endi Toshkentda sizlarni biroq xafa qilmaydi, yutqizib beryapti. 11 ga E, 11 biz mi? borku, bunisida ham chempion bo'lardik. Oldingi o'sha kubokni olib boramiz, xudo xohlasa. Akmal aka, 11 ga 11 ha, katta stadionda. Ha, 11 ga 11, 8 ga 8. Bo'ldi. E, kadr ortidan muhokama qiladi. Bo'ldi, zo'r. Bo'ldi, kelishdik. Unda 3-iyunda soat 7da Zomin stadionida nokautga qarshi rahbarlar. Rahbarlar. Jizzax rahbarlar komandasi, bizni nokaut komandasi. Nokautga Bo'ldi. состав tashlaymiz, o'sha состав. Bo'ldi. Bo'ldi. Проблема yo'q. 3 kun qoldi. 3 kun. Zominda ko'rishguncha. Kelinglar, tomosha qilamiz. Zominda ko'rishguncha. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa.